Mor. Yok. Non qidirib chiqdim men. Non qidirib. Non. Nima bor? Yerdalib. Nima bor aroychi? Non qidirib. Masmi? Qo'yla, men og'ayni. Iltimos. Qo'y meni borib. Xizmat. Xizmatchi odamlar asabini buzmang. Gapiring iltimos. Meni daqiqa gapirishga davadi. Qo'yla, men nomim emas. Iltimos. Maylimi? Yo, meni qo'ylamayman. Bor, artiq o'kalarim bor. Mayli, juda ham yaxshi. Mani pagoni. Mani pagoni. Bekorga gapirmayapman. Men bekorga gapirmayapman. Bu pagoni. Maylimi? Men chekildim. Asab bo'lmaysa. Ya luboyni chaqiringlar bo'ldi. Men prosta oilam lochin tidi. Non qidirib chiqqanman. Men yordam so'radim bularni. 5 metr oborib qo'yinglar deyapman. Do'rmon. Bir rodiga tushib nara jo'natdi. Oyog'im og'rib ketdi, onasi. Mana oddiy so'ramasdan o'rgan. Oke, endi eshitdim. Tezlatsin. Yo, tushunib turibman uni, prekrasno. Prosta men mashinani ko'rib, oke. Bilaman, to'g'ri tushunib qabul qildim. Bu shunday mol qo'yolmaydi aka. Bular xizmatda turgan odam. Men prosta yordam so'radim. Bo'ldi, olib boramiz. Ey, yetdik, olib boramiz ukam. Pishgom o'tib ketdi. Yo'q, olib ber. Siyonga qilasan, o'g'lim. To'xtang, men sizga bitta narsa aytaman. Men zvoningizni ko'rib olay. Ey, zvoningni chuvatda ko'ruvdi. Bo'ldi. Men bekorga ko'rmayman, aka. Bo'ldi, men sizga javob beraman. Men sizga javob beraman. Men shunda turibman. Mani akam uyni misol uchun siz nasiz? Men prosta bordim. Akang zo'rmi? Yo'q, prosta men gapirishda emas. Prosta oke, men bekorga men sizni zvoningizni ko'rganim yo'q. Men endi misol uchun oddiy fuqaroman. Siz organ oddiy fuqaro karantinni buzyapsiz. Nimani? Karantinni? Nimani buzyapman? Qani? Nima qilyapsiz ko'chada? Maskani yechganimmi? Siz nimaga ko'chada yuribsiz? Maskani yechib, siz ko'chaga chiqishga haqingiz yo'q. Siz meni oldimda nimaga maskani yechyapsiz? Siz nimaga o'zingiz ko'chada yuribsiz? Meni oldimda siz nimaga maskani yechyapsiz? Hali men maskani yechganim yo'q. Tushundingizmi? Ingizda turibdi. Yo'q-ku, og'zingiz, burningiz ochiq. Sanikchi. Meniki ham ochiq. Sen polni ochib oldi. Men ochib olganman. Men oddiy fuqaroman. Siz organ odamisiz. Men bitta postda turibsiz. Turibman. Kasal yuqsa sizga. Qo'yib odamlarga kasallik yuqtirmaydi, yuqtirmaydi. Sizga ham yuqish kerakmi? Menga o'xshagan kasallar. Ey, oke, pauza qilmayman. Oke. Pauzani sen qilasan. Ey, oke, menga pauzani sen qilasan. Kamit, men buni bor-ku. Menga o'rgatmang, men sizdan daxlo narsani bilaman. Yo'q-a. Senga mashinalik asqotdi. Men sizga iltimos qildim, oke, 500 metr olib borib qo'ying. 500 metrga pishgon borishi mumkin edi. Ben 500 metrga xudoga shukr o'lib qolgan joyim ham yo'q. 500 metr emaylab borsam ham